Hammaga salom do'stlar. Sizlarni yana kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Bugun sizlar bilan birgalikda to be'ning o'tgan zamon shakli, ya'ni was, were ni o'rganamiz. Xo'p, o'zi was, were o'zbek tilida qanaqa tarjima qilinadi? Was, were o'zbek tilida edi yoki edik deb tarjima qilinadi. Xo'p, keling avvalambor ularni qaysi olmoshlar bilan ishlatishimizni bilib olaylik. Was bilan biza I, he, she, it olmoshlarini ishlatamiz. Ya'ni I was, he was, she was, it was. Were olmoshi bilan biza were bilan biza you, we, they olmoshlarini ishlatamiz. Ya'ni you were, we were, they were. Xo'p, keling endi uni strukturasini o'rganamiz. Xo'p, pozitiv shaklini ko'radigan bo'lsak, birinchi subject, keyin was, were, keyin object. Ya'ni object bizda to'ldiruvchi, gapning qolgan qismi. Bitta misol ko'radigan bo'lsak, I was happy. Men xursand edim. Ya'ni bu o'tmishda bo'layotgan holatni tasvirlaydi. Negativ shaklini ko'radigan bo'lsak, subject keladi birinchi, keyin was, were, keyin not qo'shamiz, keyin object. Bitta misol ko'radigan bo'lsak, I wasn't happy. Men xursand emasdim. Ya'ni bitta wasn't, ya'ni was notni qisqartirilgan shakli. Question shaklida esa was, were subjectdan oldinga chiqadi. Ya'ni birinchi was, were keladi, keyin subject, keyin object. Ya'ni was I happy? Men xursand edimmi? Xullas shu tarzda bo'ladi. Xo'p. Biz uni ya'ni o'zi to be ni ishlatilish holatlarini eslab oladigan bo'lsak, bizda asosan 4 ta ishlatilish holati bor. Ya'ni bu o'z holatingizni tasvirlayotganda. Keyingisi qayerda ekanligingizni aytish uchun. Hop, keyingisi kasbni aytish uchun. Oxirgisi ob-havo uchun. Asosan mana shu 4 ta holatda biza to be ni ishlatishimiz kerak. Xo'p, bularga misollar ko'radigan bo'lsak, misol uchun o'z holatingizni tasvirlayotganda. I was nervous. Ya'ni men xavotirga tushgan edim. You were tired. Siz charchagan edingiz. They were lazy. Ular dangasa edi. Ko'rib turgan bo'lsanglar, bitta hammasi holatni tasvirlab kelyapti. Keyingisi qayerda ekanligingizni aytish uchun. Misol uchun, I was at home. Men uyda edim. She was at the school. U maktabda edi. We were at the museum. Ya'ni biz muzeyda edik. Ko'rib turgan bo'lsanglar, bitta hammasi joyni tasvirlab kelyapti. Keyingisi kasbni aytish uchun. I was a bakery. Men nonvoy edim. He was a builder. U quruvchi edi. They were doctors. Ular shifokorlar edi. Ya'ni bitta hammasi kasblar. Ya'ni kasblarni aytayotganda biza to be ni ishlatishimiz kerak. Bitta shunchaki o'tgan zamonda aytyapmiz. Keyingisi ob-havo. Ya'ni ob-havo bilan biza it olmoshini ishlatamiz. Ya'ni it was sunny. Havo quyoshli edi. It was rainy. Havo yomg'irli edi. It was cloudy. Havo bulutli edi. Ya'ni biza bu yerda to be orqali havoni qanaqa ekanligini ta'riflaymiz. Xo'p, do'stlar, bugungi sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shundan iborat edi. Agar videoni foydali deb topgan bo'lsangiz, like bosib qo'yishingizni va kanalga obuna bo'lishingizni so'ragan bo'lardim. Bundan keyingi foydali videolarimizni o'tkazib yubormang. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.